Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Bugün Allah subhanahu ve teâlâ'nın özüden yardım soragan halimizde hayvonot olami bilan muomala odobi yoki hayvonot olamining siz bilan biz mu'min musulmonlardagi haqlari to'g'risida qo'limizdan kelganicha ojizona bir harakat qilamiz. Siz bilan bizni ko'zimizga ko'rinib, biz yashayotgan muhitda mavjud bo'lgan olamlardan yana biri hayvonot olamidir. Ularning hayoti borligi uchun hayvonot olami deyiladi. Bu olam ham o'ziga xos Alloh yaratgan olamlardan biridir. Ana shu e'tibordan bizning dinimizda bu olam hayvonot olamiga o'ziga yarasha alohida hukmlar sabit bo'lgan. Siz bilan biz mu'min musulmonlarga muomala odoblari joriy qilingan, hayvonot olamining bizning zimmamizdagi haqlari belgilangan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda hayvonot olamini turli hikmatlar yuzasidan ko'p marta zikr qilgan. Hatto ba'zi Qur'oniy suralar aynan hayvonlarning nomi bilan nomlangan. Misol uchun Qur'ondagi eng uzun sura Baqara surasi deb ataladi. Baqara degani sigir degani. Bitta sura An'om surasi, chorvalar surasi. Chorva hayvonlari surasi deb ataladi. Yana bitta sura Ankabut surasi, o'rgamchak surasi deb ataladi. Boshqa bir sura Nahl surasi, asalari nomi bilan ataladi. Yana bir sura Naml surasi, chumoli nomi bilan ataladi. Boshqa bir sura Fil deb, filning nomi bilan ataladi. Albatta Qur'onning surasi nom bo'lgandan keyin buning ahamiyati bor. Buning ulug'vorligi bor. Bu narsaga Allohning e'tibor bergani bor. Va bu narsaga Alloh taoloning dinida o'ziga yarasha maqom borligini ko'rsatadi. Rasul akram alayhisalatu vasallam ham hayvonot olamiga o'zlarining sunnatlarida munosabat ko'rsatganlar. Ko'pgina hadislarida siz bilan bizga kerakli ma'lumotlarni va ahkomlarni bayonlarini qilganlar. Qur'on va sunnatdan shariatimiz ahkomlarini istinbot qiladigan, chiqarib tartibga soladigan fuqaholarimiz ana shu mazkur oyatlar va sunnat va hadislar asosida siz bilan biz mu'min musulmon bandalarining hayvonot olamiga bo'ladigan munosabatimizni ifoda etuvchi shariat ahkomlarini tartibga solganlar. Hayvonot olami bizning dinimiz ta'limoti bo'yicha alohida bir e'tiborga sazovor, ehtiromga sazovor, o'zining sobit haqqiga sazovor olam hisoblanadi. Boshqalarga o'xshab hayvon hayvonda, hayvon uda, hayvon buda degan gap yo'q. Balki siz bilan biz mu'min musulmon bandalarga zimmamizga yuklangan haq shuki, hayvonot olamiga oddiy nazar emas, balki ummat deb qarash. Bizda ummat deganda inson olamini tushunadi. Ma'lum bir payg'ambarni ergashganlari ummati bo'ladi. Ana shu hayvonot olamining har birini o'zini ummat deb qarashga bizni tavsiya qilinganmiz. Kim tavsiya qilgan buni? Alloh qilgan. Allohning rasuli qilganlar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim.
وما من دابة في الأرض أو طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. Yeryüzüde ormalab yürüyüşü, iki ayakta yürüyüşü, umman yeryüzüde yürüp durgan her bir hayvan var ki, asmanda iki kanatı bulan uçup yürgen her bir kuş var ki, barçası siz kabı ümmetlerdir, dedi Allah Teala. Siz adamlar, siz kabı, yerde yürgen hayvanlar, asmanda uçgan kuşlar, her biri özüge yaraşan bir ümmettir. Mu'min Müslüman bende hayvanat alemine buladığın alakasını ularını özüge has bir ümmet her bir türü degen itikad bulan, işanç bulan, çünçe bulan alıp barışı gerek buladı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam etediler ki لَوْلَا الْكِلَابُ اُمَّةٌ مِنَ الْاُمَمِ لَأَمَرْتُ بِقَتْلِهَا. Eğer itler ümmetlerden bir ümmet bulmaganı da onlarını öldürüşke emir kılgen bulardım, dediler. Kare? İtler demek bir ümmet. O ümmet olsa hem köprak insanga zarar getirirdi. Fakat karavulluğu avda işlemese başka tarafı da zararı köpünü. Şunun için hem de ümmetlerde itini zarar kılgendesini öldürüşke buyruk var. Hazıram şu. Lekin Resulullah aytadılar ki, eğer itler ümmetlerden bir ümmet bulmaganı da onlarını öldürüşke amir kılgen bulur idi. Başka bir hadiste aytadılar ki, قَرَسَتْ نَمْلَةٌ نَبِيًّا مِنَ الْاَنْبِيَاءِ فَأَمَرَ فَأُحْرِقَتْ بَيْتُهَا. قَالَ اللّٰهُ تَعَالَى هَلْ اَحْرَقْتَ مِنْ اَجْلِ قَرْسَةٍ اُمَّةً مِنَ الْاُمَمِ تُسَبِّحُ. Bir çumali nebilerden, enbiyalardan birini çakıp aldı. Mezkur nebini cahli çıktı da bunu üyesini küydürüp yuvarınlar dedi. Şunda Allah'tan itap geldi. Bir madde çakış için Allah'a tesbih eytip durgan ümmetlerden bir ümmetini küydürüşke buyurdun mu? Dedi. Demek çumaliler hem bir ümmet. Ümmet bugende hem Allah'a tesbih eytip durgan ümmet. Bundan bilemiz ki barça hayvanat alemine her burada kuruk ümmet namını agan emez Allah'a tesbih eytip duradı. يُسَبِّحُ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Osmanlar o yerdeki nemeyi ki olsa Allah'a tesbih ayeti duradı. Hayvanlarının her bir ümmeti hem Allah'a tesbih ayeti duradı. Onlara nahak zarar yetkizgen, onlarını nahaktan öldürgen adam Allah'a tesbih ayeti durgen ümmetlerden birini öldürgen buladı. Mana shu haqiqatni faqat bizi dinimizda bor. Boshqa dinlarda, boshqa tuzumlarda, falsafalarda buni hali hech kim uchratgani yo'q. Bu gap bugun ko'pchilikka qilayotgan muomilasiga qarab aytilgan gap emas. Bu gap 1500 yil oldin nozil qilingan oyat va Rasul akram alayhisolatu vasallamning tomonlaridan aytilgan hadis. Hozirgi kunda hayvonlardan huquqini himoya qilish, hayvonlarga rahim ko'rsatish, shafqat ko'rsatish tashkilotlari ishlayapti, duo-duoylarni solishyapti. Lekin oldin hamma yo'g'ini qilishni qilib bo'lgandan keyin. Hayvonlarni qirib bo'ldi, hozir qirilib ketganlarini qizil kitob qilib ro'yxatga olish yuribdi. O'zlari qirib qo'ygan oldin. Endi ro'yxatga olib, palon navlik hayvondan 100 ta qoldi. 150'de kaldı, 95'de kaldı, kırılıp gitti. Buna himoya qilyapmizmi, maqtanishadi. Kırgan kim degan savolni birov bermaydi. İkinci hak hayvonot olamining
mo'min musulmon bandalardagi haqqi ularga zarar yetkazmaslik. Hayvon borki, nomi hayvon olami borki, mo'min musulmon inson behuda zarar yetkazmaslik kerak harakatlarga. Behuda zarar yetkazmaslik kerak. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'tirgan edilar, oldilaridan eshak o'tib qoldi. Qarasalar eshakning yuziga tamg'a bosilgan. Tamg'ani bilasizlarmi nima qanaqa bosiladi? Bir shakli bor temir bo'ladi-da, uni qizitib turib hayvonga bosadi. Bosganda haligi olov bo'lib turgan narsa etni kuydirib, o'zining shakli chiqib qoladi. Shuna qilib o'zining hayvonini belgilashadi, boshqalarnikidan ajrab tursin deb. Ana shunga o'xshagan. Rasululloh shunday holatni ko'rdilar-da, la'anallohu man fa'ala hada dedilar. Mana uni kim shuni qilgan bo'lsa, Allohning la'nati bo'lsin o'shanga. Eshak, birovning eshagi. Begona eshak yo'ldan o'tib ketyapti. Lekin hayvon. Ummatlardan bir ummat. Islom unga mehr ko'rsatishga, unga behuda zarar yetkazmaslikka amr qilgan. Shuning uchun bu narsani Rasul akram alayhissalotu vassalom qattiq oldilar va qattiq gaplarni aytdilar. Nabiy alayhissalotu vassalom o'zlarining sahobalari bilan safarda edilar. Bir yerga borib qo'nildi, tushildi, dam olgan, dam oldi. Ishlarini to'g'riladiganlar ishlarini to'g'rilashdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tahorat qilgani ketdilar. Shunda sahobalardan bir sahobiy Hummara deb atalgan qarg'ani turlaridan birini uyasini ko'rib qoldida. Endi bola ochgan ekan, hali bolasini ovoldi uyadan. Avvalovdi qarg'a, ona qarg'a uchib kelib tipirchilab qoldi. Qaqqillab u yoqqa o'zini urib, bu yoqqa o'zini urib tipirchilab qoldi. Rasululloh kerim uni ko'rdilar-da, bu jonivorni bolasida kim fojiaga uchratdi? Darhol bolasini o'rniga qo'yinglar dedilar. Haligi sahobiy borib olgan cho'chalarni qarg'ani bolasini uyasiga avvalgidek qo'yib qo'ydi. Ona qarg'a tinch edi. Demak, mana shu holat ham mo'min musulmonlarga to'g'ri kelmaydigan narsa. Bir qushni tuxumini olib qo'yadimi? Ochgan bolasini olib ketib qoladimi? Ana shu qushga zarar yetkazmasin. Onasini faryod chektirmasin. Mana bu ham mo'min musulmonlarni odob doirasidagi narsa, hayvonot olamining ulardagi haqlaridan bir haq. Ba'zi bir hayvonlarni Alloh taolo ne'mat sifatida go'shtini yeydigan, manfaat oladigan qilgan. Xo'p, o'sha go'shtini yeydigan yoki manfaat beradigan hayvonni behuda o'ldirmaslik ham musulmonning burchi. Shariatda ko'rsatilgandek kelib ushab, halolla bismillohni aytib so'yib, pishirib yesa ne'mat. Lekin uni bekarga o'ldirib tashavorsa, demak bu gunoh. Hayvonning haqqini paymol qilingan bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, qiyomat kunida hamma arosatda qolib, giryon urib turgan bir paytda bir chumchuq da'vo qiladi. Robbim, mana u bandang meni manfaat uchun emas, o'zicha o'ynab o'ldirganida deydi, dedilar. Chumchuq, bitta chumchuq qiyomatda da'vo qilish haqqiga ega ekan. Chumchuqni tutib, shariatga muvofiq so'yib yesa ne'mat, shukr qiladi, yaxshi gap. Lekin uni behuda o'ynab otdi, behuda o'ldirib o'ligini tashab ketdi, qarovsiz qoldirdi. Bu qiyomat kuni javob beradigan narsalardan bir narsa ekan. Demak, boshqa hayvonlarga ham holat shu. Buni ham e'tiborga olish kerak. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu bir kuni ko'chadan kelayotgan edilar, bir to'p bolalar bitta qushni ilib qo'yib, urib o'ynashayotgan ekan.
mo'jal qilib qo'yganda otib o'ynashyapti. Kim yaxshi uradi, kim ko'p uradi. U kishini ko'rgandan keyin hammasi tumtaraqay bo'lib qochib ketibdi. U kishi kelib, ana keyin aytdi, "Hey, bolalaringga aytmaysizlarmi? Bu qanaqa gap bu? Rasul akram alayhisolatu vasallam bunaqa ishlarni qattiq qoralaganlar" deb hadis aytib, o'sha mahalla ahlini tanqid qilgan ekanlar. Shundan biz ham o'rganishimiz kerakki, katta bilimli kishilar, odobli kishilar shunaqa bolalar sho'xlik qilsa, noto'g'ri ishlarni qilsa, demak ularga ta'lim berib, hayvonlarni azoblamaslik kerakligi, behuda bunaqa o'yin qilmaslik kerakligi, ularga mehribon bo'lish zarurligini tushuntirib borishimiz kerak bo'ladi. Beparvo ketaversa, o'zi bo'lar ekan qilsa, mana kattalar ko'ra indamayapti-yu deb bolalar yana avz olaveradi. Tushuntirish bilan, o'sha xato qilayotganlarni qo'lidan olish bilan tabiat muhofazasiga hissa qo'shilgan bo'ladi. Hayvonot olamining bizdagi haqqini ado etishda faollik ko'rsatilgan bo'ladi. Hayvonot olamining siz bilan bizdagi haqlaridan biri ularga qo'ldan kelganicha yaxshilik qilish. Rahim shafqat ko'rsatish. Bu haqida Rasul akram alayhisolatu vasallamning mashhur hadislari bor. Bir odam yo'lda ketayotib, nihoyatda chanqadi. Chanqog'ini bosish uchun suv axtarib, bir quduq topdi. Quduqqa tushib, suv ichib serob bo'ldi. O'sha vaqtda endi tushib ichar ekanda pastga. Quduqdan chiqib tashqariga qarasalar, bir it hansirab, tili osilib, chanqoqdan tuproqni yalab giryon bo'lib yuribdi. Haligi odam qaradida, mana u it ham menga o'xshab rosa chanqabdi. Bechorani suv ichkisi kepti, dedida qayta quduqqa tushdi. Mahsisini suvga to'ldirdida, mahsisini og'zida tishlab, ikki qo'li bilan quduqni nimalarini ushab, pog'onalarini chiqib, haligi itga suv tutdi. It suvni ichib, chanqog'i bosildi va shu qilgan ishi uchun haligi odam mag'firat qilinib, jannatga sazovor bo'ldi. Rasul akram alayhisolatu vasallam shu gapni aytdilar, atroflarida o'tirgan sahobalar, Allohning rasuli bizga shu hayvonlarda ham, ana shu itga o'xshagan, demak, jonzotlarda ham savob bo'ladimi? Deganida, ha, har bir xul jigari bor jonzotda sizlarga savob bor dedilar. Unga suv tutadimi, ovqat tutadimi, yoki bir oyoq-boyog'i sinib qolsa qarab bog'lab qo'yadimi, nima yordam kerak bo'lsa, bir mehrini ko'rsatsa, demak, ajr savob bor. Jannatga kirishga sabab bo'lgandan keyin bir itni chanqog'ini bosishlik. Bu yog'ini har bir manda o'zi bilib olishi kerak bo'ladi. Aksincha, mo'min musulmonlarning hayvonlardagi, hayvonlar olami huzuridagi majburiyatlaridan biri ularni qarovsiz qoldirmaslik. Ularni halokatiga sabab bo'lmaslik. Bu haqda ham Rasul akram alayhissalotu vasallamning mashhur hadislari bor. Uzibat imro'atun fi hirratin deb boshlanadi bu hadis. Bir ayol mushuk tufaylik azobga qoldi. Do'zaxga tushdi. Mushuk uni oldida bog'liqlik turar edi. Och qoldi. Haligi ayol u yo o'zi taom bermadi. Suv tutmadi, ovqat bermadi yoki bog'ichini yechib qo'ymadiki, o'zi mushuk borib bir kunini ko'rsa. Ana mushukka qilgan shu bee'tiborligi uni halokatiga sabab bo'ladigan ishda o'zi turganligi uchun haligi ayol azobga qoldi. Kim biladi, u birovni mushugidir, nimadir, lekin ko'rib turibdi-da. Bog'labdi, oldida turibdi, bilib turibdi, o'zi bir narsa tutmayapti yoki borib yechib qo'ymayaptiki, mushuk yurib borib o'zini kunini o'zi ko'rib, bir yerdan qorinini to'yg'izsin, bir yerdan suvini topib ichsin. Ana shu e'tibordan haligi ayol, demak, azobga qoldi.
Mana shunaqa holatlarni biz nihoyatda yaxshi mulohaza qilishimiz kerak. Fiqh kitoblarimizda aytiladiki, sigir, qo'y, echki kabi yelini bor hayvonlarni sutini sog'adigan kishilar avval sut sog'ishni oldidan tirnoqlarini yaxshilab qarasin. O'sib ketgan bo'lmasin. Yelinni tortganda nimaga hayvonga ozor bermasin. Sog'uvchi yelindagi sutni hammasini sog'ib olishi joiz emas. U hayvonni bolasiga emgulik darajasini qoldirsin deyiladi. Qarang, hamma narsa bor. Kitobda yozilib qo'yilgan, fiqh kitobida turib tushunarsa. Bundan qancha yil? 1000 yil, undan oz, undan ko'p oldin yozilgan. Bu bugungi kunning gapi emas. Boshqa bir fiqh kitoblarda aytiladiki, bir odamni hayvoni bor. Moli bordir, qo'yi bordir, nimasi bo'lsa bor. Haligi shuni eplab boqilmayapti. Mol bechora och qolyapti. Chang'ayapti, ozib to'zib ketyapti. Uni qozi kelib majbur qiladi, sotasan deydi. O'zi boqilmayapti-da. Sen sotasan buni bir qo'lidan kelgan odam olib boqib, bu bechorani azobdan qutqarib, semirib yaxshi bir, demak, xizmat qilishini, sharoitini topadi. Deyilib majburan haligini boqolmaganligi uchun bilimi yo'qmi, dangasami, nima bo'lsa bo'lsin sottirib, demak hayvonni bir mehr ko'rsatgan odamning qo'liga tutturiladi. Bunaqa hukmlar qayerda bor? Bugungi kunda hech qayerda yo'q. Hayvonot olamining bizga bo'lgan haqlaridan yana biri bizni ular bilan bo'lgan muomaladagi odoblarimizdan eng ulug'i ulardan ibrat olishdir. Inna lakum fil an'ami la ibratan deydi Qur'oni Karim. Sizlarda, sizlar uchun hayvonlarda, chorva hayvonlarida ibrat bordir. Nusqikum min butuniha. Ularning qornidan sizlarga ichkiliklar beramiz, sut. Masalan, hayvondan sutni chiqarishni o'zi ibrat. Bir yemni yeydi, o'tni yeydi, alafni yeydi, yarimi tezak bo'ladi, yarimi sut bo'ladi. Qanaqa qilib bo'lyapti, biroq bilmaydi. Shuning uchun boshqa bir oyatda biz tezak bilan qonni orasidan sizga tomog'ingizdan tegmasdan o'tadigan sutni chiqarib beramiz degan. Kim qilib beradi buni? Qayerda qilib beradi? Qanaqa qilib qilib beradi? Mumkin emas, mutlaqo. Mana ibrat. Mana Allohning biru borligi, qodiru hozirligi, hamma narsani bilib turishini, qilib turishini namunasi. Har qadamda hayvon. Har bir sigirni, qo'yni, echkini ko'ring. Sut beryapti. Qanaqa qilib beryapti? Kim uni unaqa qilib qo'ydi? Qayerdan oldi? Demak, har bir hayvonga, chumoliga ham, filga ham nazar solsangiz, uni har bir qarichida, har bir a'zosida Allohning qudratini ko'rasiz. Allohning bir borligini buyuk dalilini ko'rasiz. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadi: "Afala yanduruna ilal ibri kayfa xuliqat?" Odamlar tuyaga nazar solmaydilarmi? Qanday xalq qilindi u? Tuyaga nazar solsin. Endi shu oyat tushgan joylarda eng ko'zga ko'ringan hayvon tuya. Shuning uchun arablarni e'tiborini Alloh taolo tuyaga tortyapti. Tuya sahro kemasi deyiladi. Arablar shuni deb aytishadi. Sahroni kemasi. Dengizda kema nima ish bajarsa, sahroda tuya shu ishni bajaradi. Tuyani ko'zini kim ko'rgan? Qulog'ini kim ko'rgan? Tuyaning ko'zi, quloqi o'zini jismiga nomunosib ravishda juda ham kichkina. Agar tuyaning ko'zi o'zini jismiga yarasha katta bo'lsa, nima? Qum to'lib qoladi unga. Shuning uchun Alloh taolo uni juda ham kichkina qilib, mana bunaqa joyiga o'rnashtirgan. Ko'z bu yog'ini ham ko'raveradi, bu yog'ini ham ko'raveradi. O'zi kichkina. Ana shamol turib qum to'ziydigan bo'lsa, o'z-o'zidan tuyani ham ko'zi ham quloqi yumilib, kichkinalashib,
chang kirmaydigan, qum to'lmaydigan bo'ladi, lekin ko'raveradi, eshitaveradi. Buni kim qilib qo'ydi? Qayerdan qilib qo'ydi? Qana qilib qilib qo'ydi? Tuya bir ichganda 60 litr suv ichadi. 60 litr suv ichadi, 10 kun suv ichmasdan yuraveradi keyin sahroda. Qana qilib bo'ldi desa, tuya terlamaydi. Tushunasizmi? Terlamadigan hayvon bo'ladimi? Bo'ladi. Tuya terlamaydi. Tuyani hatto burnidan chiqqan hovur yana og'ziga qaytib kiradi. Ya'ni bir tomchi suv tuyani jismidan behuda ketmaydi, xizmatini qiladi. Buni kim qilib qo'ydi? Qana qilib buni sozladi? Faqat Alloh. Alloh o'zi qilgan, o'zi tuzgan, o'zi yaratgan, u zotdan boshqa hech kim bu narsani qila olmaydi. Tuyani o'rkachi bor, boshqa hayvonlar o'rkachi yo'q. O'rkachi nima? O'rkach tuya uchun ozuqani saqlab turadigan ombor. Yeb-yeb o'rkachi katta bo'ladi-da, 10 kun, 15 kun hech narsa yemay yuraveradi. Kim va qaysi hayvon tikonni yeydi? Hech kim. Faqat tuya yeydi. Alloh taolo tuyani labini, tilini, hammasini tikon yesa hech qanday ta'sirlanmaydigan qilib qo'ygan. Bemalol sahroni yantog'ini yeb qorinni to'yg'izib yuraveradi. Alloh taolo tuyani oyog'ini ma'lum shakldagi suyagi go'sht bilan qoplab qo'ygan. Qumda botmaydigan dunyoda birdan bir oyoq tuyaniki. Boshqa hamma narsa botadi. Agar tuyanikiga o'xshab undan kattaroq oyoq bo'lsa ham odamga bossa botib ketadi. Lekin tuyaniki botmaydi, qumda ketaveradi. Mana bu narsalarni ibrat olishimiz kerakmi? Kerak. Buni Alloh qilmasa boshqa hech kim qila olmaydi. Hozir juda ko'p ko'rsatishadi. Eng yirtqich hayvon dunyoda timsoh demoqchi bo'lishadi. Haqiqatan uxlab yotgandek bo'ladi, yaqinidan kelgan nimani bo'lsa yutadi. Hech rahim shafqat bir narsa yo'q. Shu aytaylik, nimadir bir narsani yedi. Qorniga yutdi. Ancha vaqt o'tgandan keyin tishini orasiga kirib qolgan go'shtlar qichitishni boshlaydi tishini. Turibdi-da endi. Sidab qolgan, eskiryapti, boshqa bo'lyapti. Shunda sekin emaklab qirg'oqqa chiqadi timsoh. Haligi og'ri urgandan keyin chidamasdan og'zini katta ochib, ko'zini yumib yotadi. Shunda bir turli qush bor, kirib og'zidan haligi go'shtlarini terib yeb chiqib ketadi. U qush o'shundan boshqa narsani yemaydi. Buni kim qildi? Alloh qildi. Endi kichiroq jonzotlarga o'tadik. Asalari. Asalarini tartibi, intizomi, ish yuritishi boshqasi insonning aqlini lol qiladi. Qur'onda Alloh taolo asalariga tog'lardan uy olgin deb vahiy qildi deydi. Vahiy asalariga vahiy qildi deydi. Demak, Alloh ana shu asalarini ham demak vahiy qilib, o'zi ichiga sezgi solib, shunaqa ishlarni qilishga yo'llab qo'ygan. Buni Allohdan boshqa hech kim qila olmaydi. Chumoliklar ham shu. Eng kichkina hayvon chumolik. Kim chumolikni yarata oladi hozir? Kim chumolikni ishini bajaradigan biror narsani qila oladi? Yo'q, hech qayerda. Bo'lishi mumkin emas. Ana har bir hayvonni ummat deyishi shunda. Har bir hayvonni o'ziga yarasha mo'jizasi bor. O'ziga yarasha Allohning birligiga, borligiga, xoliqligiga, hozirligiga va barkamol sifatlarini hammasiga dalil, demak hujjat bor. Buni faqat siz bilan biz o'ylashimiz kerak, bilishimiz kerak, ibrat olishimiz kerak.
Siz bilan biz mo'min musulmon bandalarda hayvonot olamining haqlaridan yana biri. Alloh taolo o'zimizga halol qilib qo'ygan hayvonlarni tirik hayvondan o'zimiz yeydigan go'shtga aylantirish paytida ham ularga mehr ko'rsatishimiz tayinlangan. Dunyoni hozir 5 milliarddan ortiq aholisi bo'lsa, hayvonni eng rohatlantirib so'yadigan, so'yishda eng hurmatini joyiga qo'yadigan faqat musulmonlar. Qolganlar elektr tokimon o'ldirib olib keyin so'yishyapti. Yoki boshini miyasini o'rtasiga boltaman urib yiqitib turib, keyin nima qilsa qilishyapti, oyog'idan ushab olib borib, sexni nimasiga ortadi, qon oqib ketyapti, nima qilsa qilyapti. O'tgan haftada bir tanishimiz boshqa bir yurtga borib kelibdi. Turgan hayvonni deydi, urar ekan pichoqman yuragiga deydi. Qushxonada deydi. Boshqa millat endi. Hayron qoldim, buni so'yishsa bo'lmasmikan deydi. Ular so'yish nimaligini bilmaydi axir. Yo'q bunaqa narsa. Hayvonni shunaqa qiynashadiki, hech iloji yo'q. U hayvonni qiynashi bir, o'ziga zararli bo'ladi. Shu go'shtni yesa o'ziga zarar bo'ladigan bo'ladi. Biz o'sha katta davlatlardan bittasiga borganimizda go'shtlarini surishtirib, baliqdan boshqa narsa yemaymiz dedik. Ular nimaga endi bunchalik deb, oxiri endi safarni oxirida so'rashib qoldi. Keyin men tushuntirdim. Bu hayvonda qon bo'ladi, ichida mikroblari bo'ladi, hamma narsasi bo'ladi. Shunda o'ng tarafimdan yotqizib, tamog'iga, demak, bismilloh deb pichoq tortishda, bismillohni aytishda ma'naviy halollik paydo bo'ladi, chunki bunga jon bergan zotni nomi bilan jonini chiqarish kerak. Bo'lmasa jinoyat bu. Allohni tanimaganlik bo'ladi. Ma'naviy jihatdan zarar. Ikkinchidan, shu qonda shunday turganda qon butun vujudidan chiqadi, shunga qo'shilib barcha kasalliklari, mikroblari hammasi chiqib ketadi. Undan keyin go'shtni yesa foydali bo'ladi, zarar qilmaydi desam, bir-biriga qarab o'ylanishib qoldi. Ha desam, bizda hozir shunaqa kasal ko'paygan deydi. Mana sobiq prezident Reagan deydi, hozir necha vaqtdan beri o'zini bilmay yotibdi. Hamma shu deydi, yegan go'shtini qoni chiqmagani uchun bo'lgan deyapti deydi. Mana sizlarga aniq misol, ko'ringlar islomni nimaligini. Ana. O'sha, demak, hayvonni so'yish uslubi eng yaxshi uslub. Demak, shuni Rasululloh aytayaptilarki, hadisda hayvonni so'ysangiz, rohatlantirib so'ying, qiynamang. Bir odam so'yib urinib qoluvdi, pichog'i o'tmas ekan, Rasululloh juda qattiq deydilar. Shuni so'yishdan oldin pichog'ingni o'tkirlab olsang bo'lmasmidi? Demak, hayvon so'ymoqchi bo'lgan odam oldin tayyorgarligini ko'rib, pichog'ini o'tkir qilib, asbob-uskunasini joyiga qo'yib, hayvonni qiynamaslik chora-tadbirlarini barchasini ko'rishi kerak. Hayvonni yotqizib, oyog'ini bog'lab qo'yib, ko'zini oldida pichoqni qayramlaydi. Mumkin emas. Chunki u ko'rib turibdi. Shu ham azor bo'ladi, shuning uchun pichoqni oldin qayrab olish kerak yoki hayvonga ko'rsatmay boshqa yoqda qayrab kelish kerak. Bu hukm kitoblarda turibdi. Bir hayvonni boshqasini oldida so'yish ham joiz emas. Bittasini so'yilayotganini ikkinchisi ko'rmasa. Ana biz o'zimiz Alloh ruxsat bergan, so'yib yeylar, go'sht halol sizlarga degan shu ishni bajarishda ham hayvonga mehr ko'rsatishimiz. Rohatlantirib so'yib, osonlik bilan demak shu ishni amalga oshirish. Hayvonni bo'g'ziga pichoq tortgandan keyin oq mag'izigacha urib bo'lmaydi deyiladi. Hayvonni qoni chiqib, joni chiqib, sovumaguncha terisini shilib bo'lmaydi, kallasini uzib bo'lmaydi. Hammasi fiqh kitoblarimizda turibdi. Hammasi hayvonot olamiga rahim shafqat, shu rahim shafqat orqali insonni o'ziga manfaat. Agar bizning dinimizni ta'limotlariga amal qilinib, hayvonot olamiga kerakli xizmatlarni taqdim etib, ularni nohaqdan zarar yetkazish, o'ldirish, qiynash ishlari bo'lmasa,
bugungi kunga hayvonot olamidagi muammolarni bo'lishi mumkin emas. Ana shu e'tiborni biz yaxshi bilishimiz kerak. Bularni tushunib yetishimiz kerak. Bu ta'limotlarga amal qilishimiz kerak va o'sib kelayotgan avlodlarimizni ham mana shu ruhda tarbiyalashimiz kerak. Bu bizning dinimizning ta'limoti, shariatimizni talabi, Qur'onimizni ko'rsatmasi, rasulimizni tavsiyasi hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo mana shu boradagi shariatimiz, dinimiz ta'limotlariga amal qilib borishimizni o'zi yordamchisi bo'lsin. O'simlik yeydigan hayvonlarni Alloh bizga halol qilgan. Go'sht yeydigan yirtqich hayvonlarni yeyolmaymiz, harom ular hammasi. O'simlik, maysa, o't, o'lan yeydigan hayvonlar bizga halol. Qarang, o'simlik dunyosini bizga ne'matligi hayvonlar oqariga ham shundan kelyapti.